Feromonli atir bu nima degani? Feromonli atir ehtirosni uyg'otib beradi, qo'shimcha ehtiros beradi. Например, eringlar sizlarga qarab bitta ko'zini bunday bunday qisayotgan bo'lsa, bu atirni sepganinglardan keyin ikkita ko'zini qisib, tili ham osilib qoladi. Bu qo'shimcha ehtiros beradi. Hidi rosa приятный. Mana hozir oynani oldida o'tiribmanmi? Shamol bir sepganda любой atir o'tkir ketadi. Mana qaranglar. Уже shamolda yoyilyapti atir. Прям nima desam, qanaqa hid desam, judayam yoqimli, mayin hidda. Oh, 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 oh. O'ziga ham, mana shu hidini turishiga ham, o'ziga ham puli arziydi. Unaqa qimmat atir emas. Mana коробка si, скрин qilib olinglar. Olsanglar bo'ladigan narsa. Ko'ryapsizlarmi? Telegramini отметка qilaman. Telegramdan yozinglar. Dahshat lekin. Oh, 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 oh. Oh, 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 yopiq bo'lsa ham burnilarim sezaman. Oh.